Buxoro shahri, Gorgas territoriyadan 4-qavatdan ikki tomonlama proyektga ega bo'lgan kvartiramiz sotuvga chiqyapti. Срочно ga. Koridor qismida biza to'g'rimizda санузел alohida декоративный oynalar, taroqlar bilan chiroyli qilib qo'yganlar. Uyimizni eshiklari под заказ MDF eshiklardan. Birinchi xonamiz ko'rinishi, bu спальня qismi. Kattagina спальня ni o'zi ham chiroyli обои chalar bilan ta'mirlab qo'yilgan, элитный под заказ pardalar. Потолок натяжной, chiroyli haytak lyustralar, o'rtada televizorni декоративный qilib qo'yganlar. Санузел alohida deb o'tdik. Mana bu hojatxona qismi. Devor atrof to'liq metall granit bilan ishlov berilgan, litiy unitazlar o'rnatilgan. Bu tomonda esa vannaxona qismi. Uyimiz кладовка siga ham ega o'zini. Shkafchalari mana. Bu tomonda zal qismi, kattagina zal. Bu yoqda ham televizorlar bilan birga. Bu yoqda esa oshxona qismi. Oshxonamiz ko'rinishi chiroyli кухня mebel garniturlar qilib qo'yilgan. Fartuklar Zenit metall granitdan ishlov berib qo'yilgan. Mana shu ikki xonalik 78 metr kvadrat bo'lgan kvartiramiz, 4-qavatda joylashgan uyimiz kimga ma'qul kelgan bo'lsa, pastda nomerlarni qoldirib o'tamiz. Manzil Buxoro shahar, Gorgas. Kvartiramiz narxi 66 500 dollar, ozroq summada kelishtirib arzon qilib beriladi. 8 qavatli liftlik элитный дом ning 4-qavati ikki xonali kvartira. E'tiboringiz uchun rahmat.